Mana kelganimizni aytib o'tdingiz, bir oylik katta aksiya e'lon qilindi burchatkalarga. Narxlar dahshatli arzon. Rangi uchmaydi aka. Biz ishxona tomonidan garantiya pechat urib, garantiya qilib beramiz. Endi qalinligi necha bo'ladi taxminan? Qalinligi 3 sm aka. Assalomu alaykum azizlar. Samarqandda burchatkalarga katta aksiya e'lon qilindi. Biz Samarqand shahridamiz. Bilasizlar, bu akalarimiz bilan 1 yildan ortiq vaqtdan beri birga ishlayapmiz. Bizi ko'plab obunachilarimiz mana shu joydan burchatkalar xarid qilgan ekan. Bugun ham Samarqandga kelgan edik, bir qator ko'rib o'tib ketyapmiz. Ya'ni bir oylik katta aksiya e'lon qilibdi Vodiy Obzor obunachilari uchun. Azizlar, mana shu yangi chiqqan burchatkalarga, mana shu ko'rib turgan burchatkalar 1 kvadrat metr narxi 35 ming so'm. Bu tomonda 27 ming so'mlik burchatkalar ham bor. Faqat bir oy davom etadi. Mana shu oy davomida sizlar to'lov qilib qo'ysanglar yoki bo'lmasa mana shu oy davomida xarid qilsanglar, xuddi shu narxda xudo xolasa dastavka qilib berishadi. Dastavkalar kelishilgan holatda ko'p qo'shilmas ekan. Xorazmdan, misol uchun Qashqadaryodan, Samarqanddan, bu tomondan Jizzax, Sirdaryo farqi yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar, chotki narxda qilib berishadi. Telefon raqamlari ekranda bo'ladi, bog'lanishingiz mumkin. Azizlar, Amiriddin akadan sizlarga ma'lumot olib o'tamiz. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarmisiz? Rahmat. Xudo xolasa bu 3-chi videomiz-a sizlar bilan-a? Shunday. Taxminan 1 yildan beri ishlayapmiz. Ko'p obunachilarimiz xarid qilgan sizlarni, burchatkalar. Shunday, shunday. Mana kelganimizni aytib o'tdingiz, bir oylik katta aksiya e'lon qilindi burchatkalarga. Narxlar dahshatli arzon. Yangiliklari ham bor. Aka, mana shu birinchisidan boshlaylik. Nomi nima? Qanaqa? Aka, buni nomi 3D Rombik. 3D Rombik 1 kvadrati hozirda aksiyada 300 ming so'm beryapmiz. 30 ming so'm. Shunday. 35 dan sotganmiz buni. 35 ming so'm, 30 ming so'm hozir. Mashoy davomida to'lov qilib qo'yganlar ham xuddi shu narxda sotiladi. Shunday. Bu necha bo'ladi? Bular 33 lik Rombik razmerku, razmeri bir xil emasda, 15 tasi 1 kvadrat. 5 ta, 5 ta, 5 ta beramiz, 15 donasi 1 kvadrat metr bo'ladi. Zo'r. Bularchi Bular 25 ga 50 razmeri aka. Hightech. Bularning narxini 29 ming so'm beryapmiz aksiyada aka. Buni qalinligi necha bo'ladi taxminan? Qalinligi 3 sm aka. 3 sm qalinlikda bo'ladi. Bularchi kishinasi ekan. Bular 15 ga 30. Razmeri maydaroq Hightechni. Buni 1 kvadrat metri 32 ming so'm. Bu ham 35 sotilgan. Bu ham qalinligi shunaqa 3 sm. Qalinligi 2.5-207 bo'ladi buniki. Bunaqa Bardiolar ham bormi sizlarda? Bardior, Versace hammasidan bor aka. Nech puldan Versace'lar? Versace'lar aka donasi 5.5 ming so'm beryapmiz. Nechmi? Qancha bo'ladi o'zi? 50 sm, 15 ga 50 aka. 15 ga 50. Narxlar shunaqa. Bularchi? Bular donasi 7 ming so'm aka. 16 ga 50 bular. 16 ga 7 ming so'm arzon ekan. Zo'r. Bularchi bu yangilik deysiz-a buni? Bu yangi forma aka, bu yaqinda boshladi buni chiqarishni. Bitta ko'ringlar. Rangi o'tolsa uchmaydimi? Rangi uchmaydi aka. Biz ishxona tomonidan garantiya pechat urib, garantiya qilib beramiz. Endi joyimiz aniq, ishxonamiz katta. Ancha yildan beri ishlaysizlar o'zingizlar? Shunday, shunday. Nech pul qilib berasiz mashinaga? Buni aka 1 kvadrat metri hozirda 35 ming so'm beryapmiz. 35 ming so'm. Mana shu qora kubiklari bilan birga. Hammasi komplekt. 1 kvadratni ichiga nechta ketadi hisoblab berib 35 ming so'm 1 kvadrat. Buni o'rniga olsa granitdan pul ishlaveradi. Ustalar bilan kelishadi. Shunday, shunday. Kelgan aka, meni endi Samarqand bo'lgani uchun asosan vodiy emas. Mana shu voh tomonlardan, misol Xorazm, Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqandni ko'p xarid qiladi. Bularga dastavka masalasi qanaqa bo'lyapti? Endi hozirda aka Xorazmga 12 ming 11 ming so'm kvadratiga minyapti. Shofir puli 12 ming 11 ming. Masalan, buni 35 ming so'mga olsalar 47 mingga uylariga yetib boradi. Hamma joyiga o'ta olasiz. Xorazmning hamma joyiga. Shunaqa yetib boradi. Oldindan zalog tayladilar. Yukni ortib jo'natamiz. Yukni qabul qilib olib, qolgan to'lovni shofirdan qilsalar ham bo'ladi. Endi ishonchli bo'lish uchun. To'g'ri. Hozir mana sizni avvaldan akamiz bilan gaplashganimda aytib o'tdi. Aka, shu videoyingiz davomida aytib qo'ying, oldindan to'lov desak shubhalanishyapti. Mana biz mana seximiz ana shu. Просто nima uchun oldindan pul olamiz? Ko'p borgandan keyin telefonni ko'tarmay qo'ygan bo'lib qopti-yu. Shunday, ha. Endi shuning uchun ikki tomondan nima bo'lmasligi uchun oldindan ozgina zalog yukni ortib jo'natamiz, qolgan to'lovni shofirdan qiladilar. Hali har tomonlama bo'lish kerak-da. Xohlasanglar, masalan, ishonmasa kelishsin, to'g'rimi? Shunday, kelsalar ham bo'ladi. Olib ketsin. Endi mana buni qilib bo'ladigan bo'lsa, zakalarni tashlaversanglar. Sizlarga dastavka berishadi. Bular qanaqa endi aka? Bular aka shaxmat deymiz. Usti gladki, polni bular. Nech pul? Buni narxi hozirda aksiyada buni ham 30 ming so'm beryapmiz ana shularga. Eng arzoni 27 mingdan boshlanadi. 27 ming so'm. Bular ham shunaqa narxi? Bular ham ha.
Bunu 31 ming so'm beryapmiz aka. Bu qanaqa fason nomi? Bu Marokan deymiz. Bu sementi Huaxin sement. A bunisi oq sement, oq kroshka bilan bo'lyapti. Bu uje 35 ming so'm. Aksiyadagi narxi 35 ming so'm. Bu tomonda yana oqqa bor ekan. Bu oq ham shunaqami? Shunday aka. Oq sementda bo'ladimi? Bu ham oq sement, oq kroshka. 15 ga 15 razmeri. Buni ham 1 kvadrat metri 35 ming so'm aka. 35 ming so'm qilib berasiz. Bu yerda zinali variantlari ham bor. Zina ham bor, tayyor zina, betonli. De ba'zilar baribir zina ham kerak-da uyga. Bular necha puldan bo'ladi? Bularni aka bitta komplekti 6000 so'm, bitta mayda, bitta katta. Bunisi 15 ga 400, bunisi 300 ga 300. 6000 so'm. Shunaqa fason. Ha, masalan biri 20, 24000 so'm bo'ladi bitta chiqishi. Mana bu uchtasi 72000 so'm, shunaqa bo'ladi-da bitta zina. Arzonga chiqargan. Arzonga chiqadi ha. Bizda arzon. Ranglari boshqachalari ham bordir? Rang boshqacha ranglari ham bor. Olgan rangni qilib berasizlar. Bu yerimizda yerdagi qanaqa endi aka? Bu yerdagi aka 20 ga 20 razmeri. Buni oq sement, oq kroshka bilan quyyapmiz. Rang o'chmaydigan variant ekan. Aka, endi buni ustalarichi, endi olgandan keyin Rossiyada bo'lsa yoki chet elda bo'lsa ustasini topish qiyin bo'ladi. Usta, shofir hammasini o'zimiz qilib beramiz. Ustalar ham masalan 35 ming so'm, 40 ming so'm razmeri mayda bo'laversa qimmatroq teradi. Masalan 30 ga 30 nimalarni 30 mingdan teradi. Bularni 35 ming, 40 ming so'm teradi-da. Hali rastvorlik qilib-a? Rastvorga, ha, rastvorga yoki metpesokka qaysi holatda o'rtirsanglar, sizlarga shu holatda bosib berish beradi. Mana kubichalar o'rniga xohlasanglar granit qidirsanglar bo'ladi ustalarga. Ustalar bilan kelishasizlar. Mana granit mashinasi o'zining ichida, naqd ichida. Men komplekt qilib beraman 1 kvadrat metriga. Laklasa ham bo'ladimi aka buni? Laklasa ham bo'ladi. Mana shu bittasini biz laklab ko'rdik aka. Yaxshi chiqargan lekin. Yaxshi chiqadi-yu, endi klientlarimiz hammasini laklab ber desa, biz laklab bera olmaymiz-da, ishxona katta, bu uje mayda ish bo'lib ketadi. Ha, o'zi xolsa bo'ladi. Ha. Zo'r, bu ham bir variant. Bu tepalardagi qanaqa endi aka? Bular tepadagi aka natsional deymiz mana bularni. Buni ham 1 kvadrat metri 30 ming so'm aka. Hozirda aksiya ketyapti-ku endi hammasiga. 30 ming so'm. 27 ming so'mlik variantlar bularmi? Mana bular 27 ming so'mlik variant aka. 30 ga 30, bunisi ham 30 ga 30. Bularchi? Bular o'zlari chiqqan. Aka, ko'p kafel qo'yib, o'rtaga gul qiladilar-ku, bu betonli varianti. Bitta 120 ga 120 ana shu 300 ming so'm. Mana shu 300 ming so'm qo'yasiz. Shunday. Tushunarli. Endi ko'z ojizlar uchun variant qilib qo'ygansizlar. Birinchi sizlarda ko'rganman. Bular qanaqa endi narxlari aka? Aka, bular mana bu 30 ga 30 razmeri palasa, buni ustiga yurish, mana bu tochkachalik stop belgisi. Keyin shu narsani 18 ga 30 razmeri ham bor. Bularni 1 kvadrat metri 50 ming so'm aka. 50 ming so'mdan qilib beramiz. Farqi yo'q, qaysidan olsalar ham 50 ming so'mdan 1 kvadratini qilib beramiz. Tushunarli. Yana bu tomonda boshqa variantlari ham bor. Bular necha puldan edi? Bular aka Alia Versace deymiz. Bular 1 kvadrat metri 32 ming so'm. Hozirda. Bu latoklarimizchi? Latoklar donasi 5000, 6000. Mana bu 20'lik 6000 so'm beryapmiz aka. Pastagisi 15 razmeri bunoqisi. Uzunligi yarim metr, 50 santimetr. Tushunarli. Aka, bular qolib ketib qolibdi. Bular necha puldan qilib berasiz? Aka, bular kabanchik Dubai deymiz. Bularni qalinligi 3 santimetrlik. Bularni 1 kvadrat metri 45 ming so'm. Bular mana bu park nimalarni ichiga bitib mijozimizga berdik, 6000 kvadrat berdik. Buni mijozlarimiz xohlagan rangda quyib beramiz. Xohlasalar mana bunaqa aralash, xohlasalar bir xil adnatonni gerdiga bunaqa qilaman desalar farqi yo'q. Xohlagan ranglar. Aralash ham chiroyli chiqargan ekan. Shunday, aralash tersalar ham. Bu tomondagilarchi. Bu tomondagi aka 20 ga 20, 4 gul deymiz bularni. Jemchuk rang, bu ham oq sement, oq kroshka. Nech pul bular? Bular 35 ming so'm aka. 35 ming so'mdan. 35 ming so'mda. Bular chi? Keyin mana bunisi bor, döppi deymiz buni. Razmeri 30 ga 30. Bu ham 35 ming so'm aka. Chunki ikkalasi ham oq sement, oq kroshka ozgina kraska qo'shib jemchuk rang qilganmiz. Bular chi? Bunisi paxta gul. Paxta gul deymiz. Marmorga o'xshagan rangi. 1 kvadrat metri 30 ming so'm aka buni. Mana shunaqa azizlar. Endi nima birinchisidagi yangilik deganimiz, bularni 35 ming so'm dedingiz. Shunday aka. Hozirda aksiyada 35 ming beryapmiz. Bular oq sement, oq kroshka. Tabiiy. Buni kraskasi yo'q. Bu kraskasi uchib ketadimi, undaymi, bundaymi, unaqa gap yo'q. Bu tabiiy bu. Tabiiy.
rangi chiqsa ham baribir ichi o'zining rangida bo'ladi. Shuning uchun haliga naqo qolmaydi, rangi o'chib ketmaydi. Xudo xolasa dastavkalarni kelishilgan holatda yetkazib berishar ekan. Aloqaga chiqsanglar, telefon raqamlarini ekranda qoldiramiz. Telegram, WhatsApp bor ekan. Hammasi bor ekan. Telegram, WhatsApp bor. Aloqaga chiqsanglar, chiroyli xabar qilib berishadi.